Chiroylimi, gulim? Gulni qaranglar, chiroyli. Bu bayramga ekan. Sakkizinchi marta. Как раз gul olib berasiz. Akbarxonaga Mana keling. gul. Man olib kelaman. Vijdoningiz yo'q, a? Manimi? Nima qilish kerak? Endi tushunasizmi, qanchalik katta buket olgan, olib bergan taqdirimda ham kechagi gullaringizga yetmaydi baribir. Voy, kesatiq. Keldim boshlangan mana shu kesatiq. Съёмка ni yarimga kelyapmiz, hali o'sha kesatuvdamiz. Kechagi gullar kesatig'ida. Yonimda, конечно, Isayev. Menga birinchi Charchamayapsizmi? mana ber. Marjona tikilib Kayfiyat yaxshi? turibdi. И Yaxshi. Farvar tikilib turibdi. Bayramga mani tabriklab kelibdilar. Uzoq qidirdim bu gulni. Uzoq qidiribdilar mana shu gulni. O't o'lanlar orasidan topish o'zi bo'ladimi? Gul do'kon. Yoqimsiz sizda borib. Keyin bu yoqdan qo'yib olaverasiz. Bizada съёмка jarayoni. Bugun bizada история kutinglar. Nimaga ikkita bo'lmaydimi?